Ommaviy noroziliklardan so'nggi manzara. Namoyishchilar va politsiya o'rtasidagi to'qnashuvlar Almatining eng gavjum maydonini urush sahnasiga aylantirdi. Yoqilg'i narxlarining ko'tarilishi turtki bergan noroziliklar ildizi korrupsiyaga botgan avtoritar tuzumga borib taqaladi. Olomonni tarqatib yuborish uchun politsiya kuchlariga harbiylar ham qo'shilishdi. Tun davomida noroziliklarni bostirish uchun qalbaki granata, rezina o'qlar va xabar berilishicha hatto haqiqiy qurollar ishga solingan. Zo'ravonliklarga javoban Qozog'iston rasmiylari, Rossiya yetakchiligidagi mintaqaviy kollektiv xavfsizlik tashkiloti ODKBga murojaat qilib, harbiy yordam so'rashdi. Qozog'iston prezidentiga ko'ra, mamlakat tashqaridan tajovuz xavfiga yuz tutmoqda. Bu terrorchi guruhlar xorijdan va xorijda tayyorgarlikdan o'tishgan. Ularning Qozog'istonga hujumi tashqaridan tajovuz sifatida ko'rilishi mumkin va kerak. Namoyishchilar esa ular tinch yo'lda norozilik bildirganlarni aytishadi va rasmiylarni zo'ravonliklarni keltirib chiqarishda ayblamoqdalar. Prezident bu bezori qotillar bilan urush dedi. Bizlarni qotil, terrorchi deya atadi. Biz hech qaysisi emasmiz. Biz tinch namoyishda ishtirok etdik. Prezident shunday deb aytganda men juda xafa bo'ldim. Qozog'istondagi hodisalar hozirda kengroq mintaqaviy inqirozga aylanmoqda. Rossiyadan tinchlikni saqlovchi kuchlar yetib kelishgan. Prezident mamlakatda konstitutsiyaviy tartib deyarli qayta tiklanganini aytar ekan, namoyishlarni keltirib chiqargan omma noroziligi saqlanib qoladigan ko'rinadi.